Assalomu alaykum, muhtaram internet foydalanuvchilari. Bugun 2021-yilning 10-iyuli. Istanbul shahridan Edirne tomonda Çatalca rayoni hududidamiz. Bu yerda balandlikda mana shunaqa shamol bilan elektr toki ishlab chiqaradigan demak mana shu qurilmalar qo'yilgan. Bularning yonidan avval ham o'tganim bor edi, ammo buni oldigacha kelib shovqinni eshitmagandim. Hozir mana bu yerda uzoqdan chiroyli bir beozor ko'ringan bu ventilyatorlar yoki o'sha shamol bilan tok ishlab chiqaradigan, elektr tok ishlab chiqaradigan bu qurilmalar o'ziga yarasha bahaybat bir tuzilma va uni ishlashi esa kuchli bir shovqinni keltirib chiqarar ekan. Buni yaqinida masalan agar bir qishloq yoki bir uylar bo'lsa albatta ya'ni osoyishtalik, orom olib ya'ni yashash imkoni bo'lmaydi. Juda ham bir katta shovqin bor. Avvallari bu demak shamol bilan elektr toki chiqaradigan bu qurilmalarni o'zbekchada otini bilmayman. Yaqinida yashayotgan qushlarga zarar beradi degan nimalarni eshitgandim. Haqiqatan mana bu nimalarni oladigan bo'lsak, agar bular shu yerdagi qushlarni tegsa, albatta, ya'ni sog' qoldirmasa kerak. Shunaqa bir joy ekan. Mana bu yerda yana bu tabiiy o'rmonmi yoki ekilgan o'rmonmi, har qalay mana shu ya'ni o'rmon ham mavjud. Mana bu yerda bir nechtasi, agar e'tibor berilsa, mana bu yerda va mana bu yerda qatorasiga bir nechta mana shunaqa moslamalar, qurilmalar mavjud. Mana shu lavha bilan siz azizlar uchun muhabbat bildiraman.